O'lsang kim yig'laydi? 17-bob. O'zingi ideal qo'shnilarni o'ylab top. Men o'zimni o'zim anglashga urinish jarayonida boshqa ishlar qatori kimni o'zimga qo'shni ko'rishni istasam, ularning ro'yxatini tuzib chiqdim. Ro'yxatda ayollar ham, erkaklar ham, o'tmishda o'tganlar ham, bugun yashayotganlar ham bor edi. Men ularning har birining uyiga bir finjon choy ichish uchun jon deb kirgan bo'lar edim. Suhbatlashib, yayrab o'tirar edim. Agar siz shunchaki o'tirib, ideal qo'shnilar ro'yxatini tuzsangiz, odamlardagi qanday jihatlar va qadriyatlar sizni o'ziga jalb qilishini bilib olar edingiz. Demak, o'zingizni ham yaxshiroq tushungan bo'lar edingiz. Bundan tashqari bu o'zingizning qimmatli yarim soatingizni sarflashga arziydigan juda qiziqarli va yoqimli mashg'ulot. Mana mening ro'yxatimdagi ayrim qo'shnilarim. Norman Vincent Peale, mashhur pozitiv tafakkur qudrati kitobining muallifi. Henry David Thoreau, buyuk Amerika faylasufi. Men yaxshi ko'radigan Weldon kitobining muallifi. Baltazar Gracian, olim, jezuit, buyuk ispan yozuvchisi. Billy Holiday, buyuk jazz qo'shiqchisi. Nelson Mandela, ozodlik uchun kurashchi. Og Mandino, o'zini o'zi kamolga yetkazish bo'yicha kitoblar muallifi, jumladan Yaxshi hayot kaliti, Muvaffaqiyat universiteti kabi klassik asarlari mashhur. Tereza ona, buyuk jamoat arbobi. Richard Branson, britaniyalik milliarder va sarguzashtlar ishqibozi. Ter Eliot Trudeau, Kanada bosh vaziri, yorqin shaxs. Miles Davis, afsonaviy jaz musiqachisi. Muhammad Ali, boks bo'yicha jahon chempioni. Benjamin Franklin, mashhur davlat arbobi. Vaqtingizni ayamang va hozirning o'zida siz qo'shni uylarga joylashishni istagan bir necha kishining nomini yozing. Keyin ularning qaysi jihatlari sizda hayrat uyg'otishini, o'zingizda bu sifatlarni qanday tarbiyalashni, hayotingizga jo qilishni o'ylab ko'ring. Anglangan hayotga birinchi qadam uni aniqlash. Birinchi qadam o'zingiz istagan odam bo'lib yetishish uchun tashlangan qadam. Siz istagan, siz intilgan shaxsga qanday fazilatlar in'om etilganligini aniqlab beradi.